güneş olmaz Duk duk urar. Assalomu alaykum. Yo, iloji yo'q. Okay, nima qilaman? Rahmat, yaxshi. Qayerdasiz? Xorazmmi? Ha, Xorazm. Yo'q, dadam. Xizmat bo'lsa telefon qiling, okay, xabarlashamiz. Alaykum assalom, xudoga shukr, rahmat. Qachon konsert salom o'tkazasizlar? Xudo xolosa. Salomlar, juda chiroylisiz. Istanbulga salom. Sevinç ko'chaga chiqing, dastxat qo'yib bering deshi. Ha, ko'chaga hozir endi. 12-avgust. Shunaqa qattiq shamol to'xtadimi? Yo'q. Yo'q, hozir qor yog'adi. Esiladami? Ostonada o'tirganimiz ham xuddi shunaqa bo'lgandi. Ko'chalar. Bo'ldi, xudo xolasa. 12-avgust. Mashinaga bordingizchi? Shunaqa. Telefon qiling. Kutmagandik bu darajada qattiq shamol. Agar imkoni bo'lsa, bu darajada qattiq sovuqda. Как будто Астанага барып койгандык. Шунага. Бир мында Астанага гастрол сафарыбыз бар иде. -52 болган. -52 болган. Унака суугун hayatımda şu yaşımda kirip görmegenman. Астанага бардык. Aeroportdan chiqib to'g'ri mashinaga yetib borguncha muzlab qolganmizdi suyaklarimiz muzlab. Hozir kim salom. Muzlab. Qotib burnlarimiz qotib. Hozir mahaqqatda mazza qildik. Burnlarimiz qotib, qissa sinadigan darajada bo'lib qolgan. O'ta darajada sovuq. Yoshingiz nechida? 18da. So'ramayman, o'z yoshda. Men aytdim. Men Sheroz aka taningizni ya tanidim. Alloh sizni sevaman. Qatta sizlar. Salom hammaga. Sizlarda shamol bo'lib, yer shamolli dahshati bo'libdi. Salomlar. Xorazmdanmiz ajoda. Assalomu alaykum, sen chopa bilan bilan shunaqa. Qatta sizlar. Xorazm viloyati O'zbekiston Rossiya mehmonxonasi. O'zbekiston viloyati. Xorazm viloyati. Sovuqdan qo'rqasizmi? Moskvada 36 gacha sovuq bo'ldi deshi. Yo, sovuqdan qo'rqmayman. Sovuqdan qo'rqmaymiz u. Sovuqimizdan qo'rqamiz. Yomon ko'ramiz. O'ta darajada sovuqni. Toshkentda tinchlik. Hammaga salom aytding. Mana nomingiz aka. Sheroz, shogirdingiz. Ha, qalaysan Sheroz, omonmisan, charchayapsan? Xo'jandlik. Sizni olib qochmoqchiman, xo'p desangiz. Islomni yangi soni yana qachon chiqadi? Xudo xolasa chiqadi, yangi soniga tushib kelganman. Nasib. Ajoyib gapirasizlar. Qayerdasizlar? Xorazmda.
Fayzilerini bersin, mazak ol, rahmat patlakon. Sumaya, uzayında ihtiyaf etsin. Konsert bireyim, iltimaz, inşallah. Dilşat eki super muzikant. Dilşat eki super muzikant. Kanıla? Super lige gittim. Super muzikant eken. Fayzilerini bersin. Super muzikant dişi Rahman. Super muzikant dişi. Rahmat ustaka. Durmaya koyorik. Superla bilan birga yuramiz. Superla, superla bilan. Menga oddiy programmaga qo'yib beringlar. Toshkent. Chiqib boshqotdan kirishingiz kerak edi. Bundan chiqib ketib. Sizniki mana oddiy. Mana. Oddiyda men zo'r chiqib turibdi mana. Zo'r chiqib turibdi deysizmi? Ikkalasini bir-biriga ko'rsatinchi nima bo'larkan. Rahmat tilagingiz uchun sog' bo'linglar. Mana-da. Mana bulan kitabi. Doğru mu? Hı hı. Çeriz şu bakalım. İyi başladı bakalım ki. Vay imam da sırma akıllı. Yedi gidi yendin mi akıllı öyle yendin. Tarım kanıyım yok mu? Az yok çıkayım privet. Bu hayat, bu hayat bizlerde çıkmasmıyor. Endi çıkıyorum. Maşallah. Toshkentdan navbat bo'ldi. Jizzax qachon kelsa bo'lsa-da, xudo xolasa Jizzaxga boramiz. Privet, privet. Nukusga kelasizlarmi? Xizmat bo'lsa boramiz inshaalloh. Bezor. Rahmat. O'mazza ko'rmas bo'lsa. Mamnun o'qishlar. Qosim Moskvadan o'zbekka borsak anamdan. Moskvani sentrda sizni ko'rib turganimizdan xursandman. Kundorachaga yaxshimisiz? Moskva? Mano doğru kıyafmam yoruz. Yok yok doğru şimdi ama Moskva'nın sendirde sizi korup durganımdan kursanmam. Moskva'damız mı biz? Ha Moskva'damız. Horaz mı Moskva'damız? Zor zor rahmat. Senin çöpüge salam. Cüda hürmat kılaman sizlerine. Rahmat. Gen salam. Ne işte bolalar izbor? Bolalar. Bolalar. Bitti kızım. Horaz'ın dıptası mı? Kartızımda koşuldu böyle. Mat gira yine bu gitip kandı. Спасибо большое, очень приятно. Aş bolsun dasturxonga qaramay. Dasturxonga qara. Dasturxon ishlar qolmadi. Ko'p narsa yemadiganman. Bugun keldik. Bugun keldik xolam. Lekin-chi hozir bilasizlar bitta bizga qoldi deb yig'tira olmayotdan. Turdiga bo'lsa, senga edim. Kechgacha. Ha. Chiqamiz shekilli uje primoy efirdan. Hammaga xayrli kun. Xayr, sog' bo'linglar. Omad bo'linglar. Sizlar bilan didor ko'rishganimdan xursandman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Salomat bo'linglar. Ishlarga rivoj. Ko'rishguncha.